mamlakatning ertangi farovon kuni birinchi galda o'z xalqining yoshlarning jismoniy va ma'naviy kamoloti bilan bələ bog'lanadi chunki erkin fikrli qobiliyatli intellektual salohiyatli sog'lom avlodgina yurtning buyuk kelajagini yaratishga qodir bo'ladi shu boisdan jonajon vatanimizda o'g'il qizlarimizga barcha sohalarda zarur sharoitlar keng imkoniyatlar yaratib berilmoqda ayniqsa sport seksiyalarining moddiy texnik sharoitini yaxshilash bilan birga unga malakali murabbiylarning jalb qilinayotgani yutuqlar salmog'ining ortishiga xizmat xizmat qilmoqda bugungi ko'rsatuvimizda farg'ona viloyatining ana shunday iqtidorli murabbiylaridan biri yengil atletika bo'yicha faxriy ustoz qoshimjon turg'unov haqida hikoya qilamiz bir ming to'qqiz yuz qirq ikkinchi yil uch tumanida tavallud topdim yetti yoshimdan boshlab maktabga o'qishga kirdim o'qishga kirgandan keyin menda sportga bo'lgan qiziqishlar ortdi bir ming to'qqiz yuz ellik sakkizinchi yil toshkentdan yelena iga kim degan ayol keldi o'sha ayol menga bitta jurnalni ko'rsatib mana bu olimpiya qahramoni vladimir petrovich kuts degan insonni ko'rsatdi o'shandan sportga bo'lgan nimam yanada ortdi viloyat musobaqasiga bordik andijondak bir yarim ming metr masofalarda g'alaba qozondi o'zbekiston yoshlar spartakiadasiga borib u yerda sovrinli o'rinlarni oldi shunda trenerlarni menga bo'lgan qiziqishi ortib bordi hoshimjon <imitation> turg'unov bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yil umumta'lim maktabini tamomlagach farg'ona davlat universitetining jismoniy tarbiya fakultetiga o'qishga kirib eshan normatov hamda pyotr popov singari tajribali ustozlardan saboq olgan sportchilik faoliyatida hoshimjon turg'unov bir ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi yilda o'zbekiston chempionatida uch ming metr masofa bo'yicha birinchi o'rinni 1963 ming to'qqiz yuz oltmish uchinchi yilda esa o'ttiz kilometr masofa bo'yicha uchinchi o'rinni bir ming to'qqiz yuz oltmish to'rtinchi yil chirchiq shahrida qirq ikki kilometr bir yuz to'qson besh metr masofa bo'yicha o'tkazilgan o'zbekiston marafonida munosib qatnashib faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritgan bir ming to'qqiz yuz oltmish beshinchi yil olmaota shahrida uyushtirilgan xalqaro bellashuvda faol qatnashgan qahramonimiz sport ustasi unvoniga sazovor bo'lgan shuningdek o'sha yili olmaliq shahrida o'tkazilgan o'zbekiston chempionatida o'n kilometr masofa bo'yicha birinchi o'rinda bir ming to'qqiz yuz oltmish yettinchi yil moskva shahrida o'tkazilgan xalqaro spartakiadada qirq ikki kilometru bir yuz to'qson besh metr masofa bo'yicha uchinchi o'rin sohibiga aylangan faoliyatimni murabbiylar sohasida ham sinab ko'rish uchun keyi murabbiylik faoliyatimni boshladim men markaziy farg'ona cho'lini tanladim keyin shunda ustozim sen taniqli insonsan o'zbekiston terma jamoa a'zosisan nimaga borasan cho'lga dedi u kishi cho'ldan olib chiqaman trener faoliyatimga kelsam nihoyatda mana birinchi bu bir yerga kelganimda mana hasan ortiqovlarni topdim muhammadjon umirzoqbulov renat marat ibragimlar shular bilan birga ishlab ularni musobaqalarga olib chiqdik ko'plari mana hozir o'zimni sohamda ishlayapti undan tashqari yoshlar olimpiadasiga to'qson sakkizinchi yil yahyo yoqubov isoh sulaymonovlarni olib chiqdim ular dunyo olimpiadasida moskvada birinchi finalda oltinchi yettinchi o'rin olishdi hozir ular mendan o'tib ketdi ularni tayorbiyalagan shogirdlari olimpiada oltin medal kumush bronza medallarni olishdi xizmat ko'rsatgan sport <laughs> ustalari bo'lishdi endi hozir <laughs> yana shu sohamda qo'limda shug'ullanib eng yuqori <laughs> cho'qqiga erishganlardan mana husanjon husanjonlar mamadaliyev ulug'bek endi aytsa juda ko'p bularni soni sanogi yo'q undan tashqari to'rt yuzdan oshiq yoshlarga qayiq haydash bo'yicha kanalda qayiqni ochdik to'rt yuzdan oshiq yoshlar shu sohada oliy ma'lumotli bo'lishdi bitta qayiqay sportning yengil atletika turi insonni irodali bir maqsad sari intiluvchan qizlarni jozibali yigitlarni esa alp qomat qilib tarbiyalashda alohida o'rin tutadi mazkur sport turi bilan muntazam shug'ullangan odam hayotga real yondashadigan uzoqni ko'ra oladigan sportchi bo'lib kamolga yetadi qoshimjon turg'unovning faoliyatiga nazar tashlasangiz bunga yana bir karra amin bo'lasiz qo'qon davlat pedagogika institutini birinchi qadirg'ochlari bo'lganmiz shu vokzalda musobaqaga ketishyapti ekan shunda ko'rishib qolib tanishganmiz bu nihoyatda sermehnat miqnet. mehnatdan qo'rqmaydigan katta musobaqalarni o'tkazadigan ommaviy sportga katta e'tibor beradigan yigit oldin ommaviy sportni kuchaytirardi men qo'li ostimda ishlagan sport maktabni direktori bo'lganman bir ellik yilga yaqin sport maktabda ishlaganmiz shunda hoshim ota maktablarga yurib trener bo'lib ishlaganda o'quvchilari bilan ko'rgazmalar musobaqalar tashkil qilardi o'zini bolalarini olib borib musobaqalashtirib o'sha maktabdagi o'quvchilarni barini jalb qilib ularga sovg'alar qilib gramotalar berib shu ommaviy sportni rivojlantirgan bu bunga nihoyatda seleksiya qilish uchun katta e'tibor seleksiyani ommaviy sportdan qilsa keyin mastersтвoga chiqish osonroq bo'ladi mana shu ishlarni shu kishi qilgan katta sportchilar bilan ham aloqani uzmagan masalan vladimir kuts olimpiyskiy chempion bo'lgan odam nihoyatda tirishqoq abjir o'zini gapidan chiqaydigan ustozdan hisoblanadi yes, keyin oilada ham juda nihoyatda mehnatsevar farzandlari ko'p to'rtta o'g'li bor qizlari bor mana shu shunday chiroyli bog' yaratganki kanalni pastida bir tashlandiq joyni topib shu yerga chiroyli qilib uch gektarlik bog' qilgan u yerda endi mevalarni qo'yasiz qo'ylar boqadi tovuqlar boqadi mana shu yonida zibrlar bor eka baliq yetishtirishni ham mo'ljallab qo'ygan avvalo sport orqali to'rt muchasi sog' bo'lib ko'plab yutuqlarga sazovor bo'lgan hoshimjon turg'unov murabbiylik faoliyati davomida ham salmoqli natijalarni qayd etdi u tarbiyalagan shogirdlar nafaqat mamlakat chempionatlarida balki xalqaro bellashuvlarda ham g'oliblar qatoridan joy olishdi bir ming to'qqiz yuz yetmish ikkinchi yil hech esimdan chiqmaydi bizni farg'ona viloyatimizga o'zbekiston tumanimizga hoshim turg'unov ustozimiz kelishganda aylanib yurib maktablardan o'quvchilarni o'zlariga guruhlariga yozishganda o'shanda biz 6 sinfda o'qiyardik. shundan boshlab mana hozir bunday hisoblab o'tirsam 50 yil bo'pti. 50 yildan buyon hoshim turg'unov ustozimiz hozirgi kunda otamiz o'rnida ota bo'lib qolishgan shu insonni qo'llarida sport bilan shug'ullandik sport bilan shug'ullanib bir necha bor mamlakat chempioni mamlakat birinchiliklari sovrindorlari bo'ldik undan keyin oliy o'quv yurtlariga o'zlari qo'limizdan ushlab olib borishdi o'qib oliy ma'lumotli sport mutaxassisi bo'lib yetishganimizdan keyin hozirgi kunda mana endi ustozimiz bilan yonma yon e turib o'quvchilarni shogirdlarni shu sportni yengil atletika turiga qiziqtirib shug'ullantirib kelmoqdamiz biz hasan husanmiz hasanboy ikkalamizni xuddi farzandlaridek o'zlarini nima qilishgan hasanboy o'rta masofaga undan keyin o'zim yuqori uzoq masofalarga yugurishni boshlaganman domlamiz benihoyat mehnatkash halol inson keyin lekin saxiy inson o'zlaridan hech narsani shogirdlari uchun ayashmaydigan inson keyin men ustozimizni bir nimalarini yaxshi ko'ramanki biron marta bironta mashg'ulotni qo'yib qo'yiyuborishmagan u yomg'irli havo bo'laimi qormi yo ya, yozda issiq kuni bo'lishsa domla doim stadionda bizni yarim soat oldin oldin kelib kutib turishar edi mana shu bizni farg'ona kanalimizni bo'yida uzoq masofaga kos olib chiqishganda yonimizda velosipedda yurishar edi velosipedda yurib bizni o'n kilometr yigirma kilometr masofalarga kross qildirib kelishardi domla charchash e, nima bilishmaydi hoshimjon akaning bosib o'tgan umr yo'llari chindan ham yoshlarga ibrat sakson yoshni qoralayotgan otaxonning hozirda ham tinim bilmay mehnat qilishi yosh murabbiylarning shijoatiga shijoat g'ayratiga g'ayrat qo'shmoqda qolaversa hoshimjon akaning mahalladagi odamlarni ham o'z ortidan ergashtirib sportga keng jalb etayotgani bugun tuman aholisini behad quvontirmoqda bizni ustozimiz hoshim turg'unovich sportni yengil atletika turi bo'yicha hali hanuzgacha tumanimizda yoshlarni shu yengil atletika sport turiga mana shu sport bilan shug'ullanishga jalb qilib kelayotgan ustoz murabbiylardan hisoblanadi otani o'zlari mana shu yoshga kirishi bilan birgalikda doimiy farzandlarimizni bizni tumanimizda aholisini sportga jalb qilish orqali o'zlari yurib maktablarga yurib mahallalarga yurib shu sportni targ'ibot tashviqot qilib ommaviy sportni rivojlantirish qolaversa sportni shu yengil atletika turini rivojlantirish maqsadida doimiy seleksiya ishlarini olib borishadida tumanga viloyatga qolaversa respublikaga yuqori o'ringaega egallagan -egel sportchilarni tarbiyalab borishyapti bu qatori hoshim turg'unovichni yana bir yaxshi tomonlari tumanimizda bo'ladigan har qanday musobaqalar aholini barcha qatlamlari o'rtasida o'tadigan musobaqalarda hoshim otani o'rni boshqacha o'zlari bosh qosh bo'lib mana shu musobaqalarda birinchilardan qatorida kelib mana shu musobaqalarda tashkil qilishda mana shu musobaqalar ishtirok etishda bosh qosh bo'lishadi bizga ustoz sifatida o'zini maslahatlarini berib bosh qo'sh bo'lishadi hoshim otani orqasidan minglab odamlar minglab aholini barcha qatlamlar keksalar bormi yoshlar bormi barcha mana shu o'rnak qilib ortlaridan sport bilan shug'ullanishga o'zlarida kuch topib o'zlarida bir harakat vaqt topib kelishadi biz hoshimjon turg'unovichdi nevara shogirdlardan sanalamiz ya'ni husanjon ortiqovni shogirdlarimiz men husanjon ortiqovni besh yildan beri qo'llarda shug'ullanib kelaman va turli xil musobaqalarda g'olib va sovrindorlardan bo'ldim va ikki ming yigirma birinchi yil bo'lgan xorazmda bo'lgan musobaqada faxrli ikkinchi o'rinni oldim hamda o'zbek litsenziya asosida farg'ona davlat universitetiga o'qishga qabul qilindim hoshimjon turgmuvsni pand nasihatlari bizga o'rnak bo'ladi va biz ham kelajakda xuddi shu inson kabi yetuk murabbiy faxriy sport treneri bo'lishi niyatidamiz bugun hoshimjon turg'unovni baxtli insonlar qatoriga qo'shish mumkin sababi uning farzandlari ham ota izidan borishib sport orqali yuksak natijalarni qayd etishdi hozirda esa uning nabiralari bobosining faoliyatini davom ettirishayotgani hoshimjon akaning sevinchiga sevinch qo'shmoqda men o'zimni baxtli ota deb hisoblaymanki chunki farzandlarim meni izimdan ketishyapti mana katta farzandim doniyor turg'unov mana qayiq haydash sohasida qizim xalqaro klass sport ustasi xalqaro shashkadan mana bu dilshod hakim turg'unov dilmurod turg'unov bular hammasi meni sohamdan ishlab ular ham yaxshi kadrlarni yetishtirib chiqarishmoqda yanada quvonish shuni bilan birga nabiralarim bizni izimizdan borib shug'ullana boshladi shulai qiziqarli bo'ldiki oltinchi klassda o'qigan nabiram guli hoshimova ustoz opa o'a men uloqtoruvchi bo'laman ha ho'p oltinchi klassda toshkentga olib bordim nimaga olib kelding deyishdi men aytdim bu yosh bo'lsa ham haqqi bor qatnashish huquqga dedim uchinchi o'rinni oldi oltinchi keyin u inson va'daga bopo qilib olimpiadada qatnashgan ustinov viktorni chaqirishdi ustinov viktor kim dedi mana bu qiz dedi u ishonmadi senmi dedi ha xudo xohlasa bir yil ikki yildan keyin o'qishni bitirib kelsam o'zim shug'ullantiraman deb sovg'a keyin nanjinda bo'lgan olimpiadaga bordi guli u yerga borib to'rtinchi o'rin oldi dunyo olimpiadasida qosimjon turg'unov murabbiylik faoliyati davomida juda ko'plab yuqori malakali sportchilarni tayyorlagan bo'lsa ular orasidan 4 ta xalqaro toifadagi sport ustasi 12 ta sport ustasi va 1000 dan ortiq sport ustaligiga nomzodlar yetib chiqdi mehnat faoliyati davomida xalq maorifi a'lochisi xalqaro toifadagi hakam hamdo'stlik mamlakatlardagi xizmatlari uchun medal sohibi sport ustozi unvoni va bir qator medallar bilan taqdirlangan faxriy ustoz hozirda ham tinim bilmaydi davlatimizda keksa nuroniylar ayniqsa sport faxriylariga ko'rsatilayotgan katta e'tiborga labbay deb javob qaytarishga harakat qiladi uning oldidagi orzusi shogirdi <muchos> zarina nosirjonova nargiza qo'chqorova hamda rashid sodiqovlarni ikki ming yigirma to'rtinchi yil fransiyada o'tkaziladigan yozgi olimpiada o'yinlarida ishtirokini ta'minlashshuni aytmoqchimanki davlatimiz prezidentiga million marta rahmat chunki o'sha davrdagi bilan hozirgi davrdagi bo'lgan sharoitlarni bir nazar tashlasak juda katta farqqa ega u davrlarda bilasiz yetishmovchilik sport zallari yo'q stadionlar yo'q kim asfalda kim dalalarda shug'ullanardi mana hozirga kelib shunday yoshlarga sharoit yaratildiki faqatgina shug'ullanish kerak shug'ullanish kerak o'zini ko'rsatib davlatimizga faqat xizmat qilish kerak lekin bu bilan birga bahona oqtarish kerak emas men shunday insonmanki orzu umidimga erishgan insonman o'ndan oshiq e, sport ustalari e, professorlar kandidat наукlar mana ulardan nizom to'xtaboyev olimov ulug'bek mamadaliyev bularni soni juda ko'p mana saksonga yaqinlashsam ham hali o'zimni ish faoliyatimni davom ettiryapman o'zbekiston terma jamoa maktabida katta murabbiyman shuning bilan birga kelajakda yanada yoshlarni tarbiyalab nima qilgan kambag'al insonlarga yordam berib ularni kelajakda oliy ma'lumatli qilmoqchiman buni davom ettirmoqchiman kuch qudratim bor ekan umrimni oxirigacha davlatimga xizmat qilaman biz kelgusida ham respublika yengil atletika oliy sport mahhorati maktabi seleksioner murabbiyi qoshimjon turg'unov shogirdlari orasidan mamlakat osiyo va jahon chempionlari olimpiada o'yinlari g'oliblari yetishib chiqishiga ishonamiz